Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Koreyada karera loyihasining yangi soniga xush kelibsiz. Bu yilgi son qahramonimiz sanoat xavfsizligi boshqaruvi siyosiy fanlar yo'nalishida doktorantura bosqichida tahsil olayotgan akamiz Kamoliddin Mannonov bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Shakirjon. Sizni ko'rsatuvimizni bu yilgi sonida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat taklif qilganlaring uchun ushbu loyihaga, men ham ushbu loyihaga kelgusi sonlarda muvaffaqiyat tilayman. Kattakon rahmat. Xudo xohlasa bugungi suhbatimiz juda ham mazmunli va manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Suhbatimizni boshlashdan avval loyihamiz haqida biroz to'xtalib o'tsak. Koreyada karera loyihasi Janubiy Koreyada tahsil olib kelayotgan yoshlarimizni tanitish va ular orttirgan tajribalarini ulashishdan iborat. Agar tayyor bo'lsangiz, suhbatimizni boshlasak. Rahmat. Suhbatimizni 3 qismga bo'lib olamiz, xudo xolasa. Birinchi qism sizning hozirgi sohangiz va unga aloqador ba'zi bir yordamchi savollar va ikkinchi qism bu sohada qilinayotgan ishlar, O'zbekiston uchun qanday o'zgarishlar qilish mumkin bu soha orqali va yakunlovchi qism Janubiy Koreyada uzoq yillardan beri oila bilan yashab kelasiz. Shu to'g'risida orttirgan tajribalaringiz, bu yerda bolalarga berilayotgan e'tibor va shular to'g'risida bafurcha to'xtalib o'tamiz, xudo xolasa. Harakat qilamiz, barchasini batafsil tushuntirishga. Xudo xolasa. Xo'p, Kamoliddin aka, dastavval o'zingiz haqingizda biroz ma'lumot bersangiz. Men 1987-yil Farg'ona viloyati Rishton tumanida tug'ilganman. Boshlang'ich maktabni Rishton tumanida, o'sha qishlog'imizdagi 4-chi maktabda tamomlab, o'rta maktabdan Qo'qon shahridagi viloyat ixtisoslashgan maktab-internat, ya'ni o'sha aniq fanlarni ingliz tili, matematika, informatika fanlarini chuqurlashtirib o'qitiladigan xalq tilida turk litsey deyiladigan, sobiq turk litsey o'rnida tashkil topgan maktab-internatda ta'lim olganman. U yerda tamomlab Toshkent temir yo'llar instituti, hozir transport universiteti bo'lgan shu universitetni buxgalteriya hisobi audit yo'nalishiga kirib, u yerda tahsil olib, biroz muddat temir yo'l sohasida ishlab, keyin 2012-yil Koreya Respublikasi Gumi shahridagi Kumoh texnologiyalar universiteti biznesni boshqaruv yo'nalishida magistratura bosqichida o'qiganman. U yerda 2014-yilda bitirib, O'zbekistonda xususiy sektorda ta'lim boshqarish, yoshlarga ta'lim berish sohasida ishlaganman. Keyin 2017-yilda shu yoshlikdan bo'lgan qiziqish, siyosiy fanlarga qiziqish albatta bo'lgan, doim ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turaman. 2017-yilda shu Inha universitetiga doktorantura bosqichiga qabul qilinganman tugallanish jarayonida. Tushunarli. Farg'onada sobiq turk litseyda o'qiganman dedingiz. Turk litsey odatda juda ham kuchli joy bo'ladi. Shaxsan o'zimda Namangandagi turk litsey bo'yicha biroz ma'lumot bor. Ya'ni bu joyda o'qishda juda ham talab yuqori va imtihon kirish asosida bo'ladi. Sizda qanday bo'lgan? Bizda o'sha Farg'ona viloyatida ikkita turk litsey bo'lgan. Biri o'sha 6-sinfdan bitirib qabul qilingan Farg'ona shahrida, ikkinchisi 7-sinfni yoki 8-sinfni bitirib qabul qiladigan, yana Qo'qon shahrida bo'lgan, aniq hozir ma'lumotim yo'q. O'sha turklar bilan shartnomalar tugab ketgandan keyin aynan ularda o'sha o'qitish tizimini, o'qituvchilarini olib qolgan, kutubxonasi ham saqlanib qolgan. O'sha litseyimizni yutug'idan biri aniq fanlarda o'sha litseyda tamomlagan o'qituvchilar matematika, ingliz tili, ximiya, informatikadan o'zlari dars berishgan. Haqiqatdan ta'lim tizimi juda ham yuqori bo'lgan. O'sha paytda turk litseyini bitirgan akalar, ustozlarimiz aytishi bo'yicha juda ham bilimli bo'lgan. Ya'ni oddiy O'zbekiston maktabini bitirgan bilan turk litseyini bitirgan orasida kerak bo'lsa 98 ballgacha farq qilgan, 100 ballgacha. Juda ham katta bo'ladi. Aslida maksimal ball o'sha payt 226-8 bo'lsa, shunaqa ball olgan, bu oddiy maktabni bitirganlar shu 120 ball atrofida olganlar bo'lgan ekan. Ya'ni
Şu Türk liseylerinin talim standartı bilen Özbekistan'daki öşe payıttaki mektep talim standartı orası fark. 100 yıl deseyim bol uğradı. Ne? Türk liseyi hakkında yapılan rostak. Güzel Ha. kuşlu. Çünkü onlar yani bollar sarılı barışta aslında mantık itibar verirken, kuşlu fikirli edin, bollar ito, sarılı baş itibar verirken. Doğru bunun da siyasi maksatları bugün, lakin talim sıfatı çok yukarı bugün. Endi bu Türk liseylarida ta'lim sifati yaxshi bo'lganligi hisobiga ulardan chiqib tahsil olganlar xususiy maktablar yaratishdi. Shuning hisobiga O'zbekistonda ta'lim sezilarli darajada ko'tarildi. Lekin bu orada yo'qotilgan davr bo'ldi. Mana prezident maktablari tashkil qilindi. Eski Xalq ta'lim vazirligi bilan birgalikda boshchiligida. Bu endi menimcha Türk liseylar o'rnini qoplaydi. Halkımızga, yoshlarga yaxshi manfaatli loyiha bo'lgan prezident maktablari, lekin juda ham nimasi oz me'yori qabul qilish miqdorida. Masalan, bitta viloyatga aytaylik, 22 tami qabul qiladi, adashmayotgan bo'lsa. 22 ta. Turk litseylarida bo'lsa 60 ta, 90 tagacha qabul qilgan. Shu tomoni bor. Shuning uchun bizda ham ta'lim sifatini oshirish va o'sha yo'qotilgan davrda yo'qotilgan avlodni o'rnini qoplash uchun prezident maktablariga o'rinbosar sifatida, alternativ sifatida tumanlarda ham maxsus maktab internatlarda shu prezident maktablarini standartlarida maktablarni yaratishni taklif qilaman. Demak, hozirgi kvota ozligi uchun, miqdor ozligi uchun buni o'z bilan chegaralanib qolmasdan har bitta tumanlarda ham xuddi shunday prezident maktablariga o'xshash xuddi shunday standartlar bor maktablar bo'lsa yana ham ta'lim rivojlanadi degan shu fikrim bor. Ya'ni agar buni davlat tomonidan iqtisodiyotga zarar bo'lsa xususiy maktablarga davlat xususiy sherikchilik asosida berish kerak. Ya'ni xususiy maktablar shu o'quv markazlar xususiy maktab qiladi. Davlat qaysidir tomonidan mablag'ini bilan ta'minlaydi, ijtimoiy iqtisodiy qo'llab-quvvatlaydi, xuddi Koreyadagidek va xususiy maktablar davlatga shu bilimli yoshlarni yetkazib beradi. Tushunarli. Kamolun aka, xo'p, siz hozir mantiq asosida saralab olinadi ham dedingiz, turk litsey uchun talabalarni. IQ to'g'risida ham xuddi shu joyida bir to'xtalib o'tsak degandim, chunki O'zbekistondagi ko'pchilik IQ nimaligi to'g'risida umuman tushunchaga ega emas. Tushunchaga ega bo'lsa ham to'liq emas. Shuni bir kamini to'ldirib ketsak, menimcha mavzuyimizga qo'shimcha bir ma'lumot bo'lar deb umid qilaman. Bu IQ ya'ni qisqartmasi o'zbek tilida yani menimcha aqliy salohiyat deb tushunsa ham bo'ladi. Odamda fikrlash, ya'ni o'sha holatga tez javob berish bir holat haqida tez fikrlashni sinash maqsadida tashkil qilingan bir test tizimi. Bu g'arb davlatlarida rivojlangan, ya'ni mashhur kishilarda shu aqliy salohiyatni tekshirib, shu ya'ni IQ aqliy salohiyati shuncha ekan deb aytiladi. Bizda bu narsa shakllanmagan, balki bu narsani o'sha hozir bizda biznes egalari, masalan, kuchli tadbirkorlarda reytinglarni chiqarish mumkin yoki davlat boshqaruvidagi rahbarlarni reytinglarni chiqarish mumkin. Shu IQ bu insonlarda aqliy salohiyat, ya'ni mantiq asosida o'sha fikrlashi. Kamolun aka, Koreyaga 2012-yilda kelganmi? 2012-yilda kirib kelgansiz. Ya'ni 2012-yilda magistraturaga harakatda boshlangan. Magistraturaga umuman o'zi Koreyaga kirib kelish fikri qayerdan uyg'ongan? O'zi yoshlikdan ingliz tiliga qiziqqanmiz. Ingliz tilini qo'shimcha maktab dasturidan tashqari o'qiganmiz. Do'stlarimiz bilan o'qiganmiz. Universitetga kirgandan keyin o'sha universitetda darslardan tashqari yana shu British Council bo'lardi. Shu yerga borib, kitoblarni o'qib, akalarimiz bor edi, ular tavsiyalari bilan kitoblarni o'qib, bitirganimizdan keyin shu ular chetga harakat qilganmiz, ham chetga harakat qilganmiz. Ya'ni qiziqish ular sababli bo'lgan, ya'ni ular qiziqtirishgan. Shundan keyin bitirib shu IELTS imtihonlarini topshirib, ozgina sohamiz bo'yicha ishlab, keyin yaqin do'stlar, akalar tavsiyasi bilan bir nechta universitetga topshirib ko'rganmiz.
shu Gumi shahridagi, Koreya Respublikasi Gumi shahridagi Kumux texnologiyalar universitetini biznesni boshqaruv fakultetiga magistratura qabul qilinganman. Yaqin do'stlarimiz bilan birga topshirib kelganmiz, u yerda o'qiganmiz. U yerda to'g'risi birinchi kelganimda qiyinchilik bo'lgan. Hamma qatori oz ovqat, ya'ni ularda oz ovqatlarda o'zini hid bor, tam bor. Men Koreyani o'z muhitida hid bor. Shunday ha. Endi namlik yuqorida, shuning uchun Koreyaga shunda IELTS bilan kirib kelganmiz. Ha, IELTS. 5.5 bo'lgan. 5.5 kirib kelganman. Tayyorgarlik yaxshi bo'lmagan. 5.5 da kirib kelganlar o'zi muvaffaqiyat yaxshi bo'lar, kasbimi. Koreyaga, xo'p. Demak, koreys tilisiz kirib kelganmiz, ya'ni koreys tilini o'rganmasdan. Ha, koreysni endi magistraturada bilganim uchun doktoratura kelganda bemalol gaplashib Koreya jamiyatiga qo'shilib ketish oson bo'lgan. Doktorantura bosqichi ancha oson bo'lgan, sababi til borasida language barrier bo'lmaganda. Demak, Koreyaga kirib kelgan magistr uchun sohangiz MBA, ya'ni biznesni boshqarish. Lekin temir yo'llarda buxgalteriya hisobi, bu ham iqtisodiyot, hammasi bir-biriga bog'liq bir xil yo'nalishdan. Faqatgina umumiy chuqurlashtirib o'qitilgan, ya'ni buxgalteriyaga ixtisoslashgan bo'lsa, bakalavrda bu yerda magistraturada ko'proq biznesni boshqarish, marketing, MIS shularni ko'proq o'rganganmiz. Shunday. Kumox universitetda, demak KIT. MIT ni koreyscha versiyasi. Shunday. O'sha MIT ga o'xshatib KIT qilib tashkil qilishgan, ya'ni bu Koreyaning o'sha islohotchi prezidentlaridan biri, prezident Park Chung-hi, adashmayotgan bo'lsam. Shu kishining tashabbusi bilan ona shahrida tashkil etilgan muhandislik sohasi bo'yicha, elektronika bo'yicha juda ham yetakchi universitetlardan. O'zi Gumi shahri elektron shahar deyiladi. Samsung, LG kabi kompaniyalar bor. 5 ta industriya zonasi bor. Ishlab chiqarish zonasi joylashgan. Shunday, hattoki Seuldan borib ishlashadi. Hamma markazga intilsa, u yerga borib ishlashadi, shunday. Rosa bir sharoitlari juda ham zo'r universitet. Agar kimdir topshirmoqchi bo'lsa, davlat universiteti grantlari ko'p. Topshirish tavsiya qilaman. Joylashgan o'rni ham yaxshi, kampuslari juda chiroyli, yangi qurilgan, zamonaviy, tabiati chiroyli. Magistr paytida adashmasam, industrial zona bo'lsa, bir texnologiya kompaniyasi ozgina bo'lsa ham ishlab ko'rish imkoni bo'lgan. Shunday, endi darsdan tashqari ta'til paytida Samsung telefonlar zavodida ishlaganmiz, akalarimiz yordami bilan ular tanishtirishgan, olib chiqishgan, o'rgatishgan. Juda ham ishlab chiqarish jarayoni. O'sha payt qanaqa modellar ishlab chiqardilar? Galaxy S5. S5 dan keyin 5 bilan 6 ning o'rtasi. Ya, demak, Galaxy o'sha paytda Galaxy S4, S5 lar chiqarilganda. Hozirgi sohangiz haqida bir ma'lumot bersangiz, chunki soha haqida O'zbekistondagi talabalarimiz, do'stlarimiz ma'lumotga ega, ba'zilari ega, lekin ba'zilari ega emas. Shu to'g'risida bir ma'lumot bersangiz, sohangiz haqida. Avvalo, insonda o'zi qiziqqan sohada o'qish kerak, o'sha sohaga intilish bo'lish kerak. O'zim yoshligimdan shu qandaydir siyosiy holatlarga qiziqqanim uchun davlat boshqaruviga yoshligimizda dunyo xaritasini ko'rsatuv bo'lardi. Qobilbek Karimbek degan siyosiy sharhlovchi bo'ladi. Adashmasam, hozir davlat xavfsizlik xizmatida maslahatchi. Shu sohalarga qiziqqanim uchun 2017-yil aynan shu davlat boshqaruvi, elektron hukumat boshqaruviga topshirganman, chunki o'zim bilan shu narsalar muammolar bo'lgan, masalan, hujjatlashtirishda. Keyin O'zbekistonda elektron hukumat rivojlangan. Undan foydalanib ko'rganman, demak, bu narsa yaxshi. Keyin Koreya Respublikasi Inha Universitetidagi o'sha universitetimizda aynan global governance, ya'ni global elektron boshqaruv fakultetini public administration, davlat boshqaruv yo'nalishi topshirganman. Bu global elektron boshqaruv nima? Global elektron boshqaruv bu davlat xizmatlarini va xususiy sektorlarda elektron birlikda
bog'lab boshqarish, ya'ni avval o'z birinchi Birlashgan Millatlar Tashkiloti elektron hukumat dasturi qabul qilingan va bu orada barcha standartlar ishlab chiqilgan, shu orada hamma davlatlar qabul qilgan yetakchi iqtisodiy salohiyati yuqori davlatlar buni fondga mablag' ajratgan. Shu qatori Janubiy Koreya Respublikasi O'zbekistondagi elektron hukumatni rivojlantirishga mablag' ajratgan. Aynan Koreya mablag' ajratyapti, Koreya rivojlantiryapti, Koreya o'qityapti, shuning uchun shu yerga kelganman. Endi bizning sohamiz davlat elektron xizmatlarini rivojlantirish bo'lgan. Avvalo Buxoro bu borada davlat xizmatlarini elektron tarzda o'tkazish, ya'ni inson omilini kamaytirish, bundan iqtisodiy foydalari o'sha qog'ozga asoslangan hujjatlarni kamaytirib iqtisodiy tomondan foyda keltirish, vaqtdan yutish, ya'ni tezkor davlat xizmatlaridan foydalanish, qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa olish, qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa o'sha boshqa talab qiluvchiga taqdim qilish, endi yana bir siyosiy ma'muriy tomondan korrupsiyani oldini olish, ya'ni inson omilini to'liq olib tashlash. Birlashgan Millatlar Tashkilotining asosiy maqsadlaridan biri shu korrupsiyani bartaraf etish, insonlarga qulaylik yaratish. Endi elektron hukumat va elektron boshqaruv. Elektron hukumat bu demak davlat xizmatlari bo'lsa, elektron boshqaruv bu biznesni o'z ichiga oladi. Ya'ni davlat biznesga, davlat fuqaroga, government to business, government to citizen larni o'z ichiga oladi. Ya'ni bunda ijtimoiy tarmoqlarning o'rni katta. Shuning uchun o'zim qiziqqanligim uchun sohaga keldim. Sohamiz shunday bo'lgan. Endi department fakultetimizda loyihasi yangiga loyihada yutib chiqqan, ya'ni o'sha hozir dunyoda 5 ta sanoat inqilobi davri bor. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va yaqinda qabul qilindi 5-chi. Bu haqida agar zarurat bo'lsa savol bersangiz, tushuntirib o'taman. Demak, bizning fakultetimiz o'sha sanoat xavfsizlik boshqaruvi siyosiy fanlar. Ya'ni bunda hozir holatimizda biz smart citylar qurish va ularni iqtisodiy, ijtimoiy va tabiiy foydalari, ya'ni agar smart aqlli shaharlar quriladigan bo'lsa, birinchi o'rindan hammasi kamera bilan jihozlanadi, xavfsizlik ta'minlanadi, bolalar xavfsizligi, yo'l halokati xavfsizligi, yo'llardagi tirbandlik hammasi sun'iy intellekt yordamida nazorat qilinadi. Big data, ya'ni o'sha yirik ma'lumotlar yig'ib uni qayta ishlash natijasida davlatni, jamiyatni, fuqarolarni boshqarish osonlashadi. Endi agar ekologik jihatdan keladigan bo'lsak, ekologik jihatdan o'sha mahsulotlar ishlab chiqarish jarayoniga texnologiyalarni, sun'iy intellektni va energiya tejamkor texnologiyalarni jalb qilishni tavsiya qiladi ishlab chiqib bizni yo'nalishimiz, ya'ni jahon tajribasidan va ilmiy me'yorlardan kelib chiqib, o'shani hukumatlarga tavsiya qiladi. Shu ishlar bilan shug'ullanadi. Ya'ni bizga O'zbekistonga hozir iqtisodiyotiga elektr energiya juda zarur. Xo'p, biz elektr energiya qayerdan olamiz? Atom elektrostansiyasi qurishimiz kerakmi yoki muqobil boshqa green energy, ya'ni yashil energiya manbalari, tabiiy quyosh energiyasi, shamol energiyasi shulardan foydalanish kerakmi? Va O'zbekiston sharoitida iqlimda ekologiyani, geografik jihatni o'rganib chiqib, hukumatlarga o'sha tegishli xulosani, tavsiyalarni ishlab chiqadi. Bizning fakultetimizning asosiy maqsadi shu. Ya'ni tabiatga kam zarar beradigan va samaradorlik yuqori bo'lgan loyihalarni ishlab chiqish. Tamom, aka, hozir siz to'xtalib o'tdingiz Smart City atamasiga, ya'ni aqlli shahar. Ushbu Smart City'ni ekologiyaga bo'lgan ta'siri va foydali jihatlari to'g'risida bir ozgina ma'lumot bersangiz. O'zi Smart City nima, ya'ni aqlli shaharlar? Demak, aqlli shaharlarda, ya'ni umuman Koreya standarti oladigan bo'lsak, bularda birinchidan gaz va energiya sarfini tejamkorligiga juda katta e'tibor beriladi. Ya'ni aqlli dasturlar orqali nazorat qilinadi. O'zingiz mana ko'rasiz Koreyada hamma yo'q sensorli svetlar. Ya'ni odam yursa sezib yonadi, yurmasa o'chadi. Kerak paytda foydalanadi. Shu kabi va gaz tejamkorligi ham dasturlarga kiritilgan. Masalan, inson o'sha yerda bo'lsa, kerak bo'lsa o'zi qo'yib qo'yadi. Kerak paytda ishlaydi, kerakmas paytda ishlamaydi.
yoki o'sha har bir nimada smartsiz, ya'ni turar joy majmuasi deylik O'zbekiston tilida, turar joy majmualarida o'sha changlarda tabiiy kelayotgan yoki paydo bo'layotgan iflos moddalarda yoki shovqinda nazorat qiluvchi uskunalar, moslamalar borda, ya'ni ekranlarda ko'rsatib turadi hozir shuncha va buni odamlar telefoniga boradi yoki ekranlarda ko'rib turadida. Mana shular aytaylik, masalan, chang miqdori belgilangan me'yordan oshib ketdi. Odam demak o'zini xavfsizligini qiladi. Yoki o'sha bizning uch turar joy majmuamizda elektr energiyasi juda ham ko'p sarflanyapti. Tejamkorroq bo'lishingizni so'raymiz deyiladi. Demak, aholi qisqartiradi. Agar qisqartirmasa, bu yoqda texnikalardan nosozlik kelib chiqadi o'zlariga. Bu zarar. Endi O'zbekiston sharoitida aytadigan bo'lsak, bizda orol muammosi bor. Juda ham og'riqli masala, chunki u yerda aytishlar bo'yicha o'sha harbiy biologik baza bo'lgan. Bu qurgandan keyin shamol ta'sirida o'sha atrofdagi aholiga, nafaqat O'zbekiston, balki Qozog'istonga ham ta'sir bo'ladi. Bu yosh avlodda tug'ilishda ham muammolar bo'ladi. Nuqsonli bolalar tug'ilishini ko'paytiradi, sabab bo'ladi. Yoki mana Toshkent shahrida, poytaxtda qumli, changli, bo'ronli bo'lyapti. Mana shu narsalarni oldini olish uchun davlat nima qilish kerak? Avvalo mana daraxtlarni kesishga qarshi moratoriy e'lon qilindi, to'g'rimi? Nimaga daraxt kesyapti odamlar? Buni orqasini surishtirish kerak, sabab. Demak, odamlarga shu o'tin kerak. O'tin nimaga kerak? Odamlar uyini isitish uchun yoki biznesda o'sha ovqat qilib foydalanish uchun kerak. Demak, daraxt kesmaslik uchun daraxt o'rnida foydalanadigan gaz, elektr energiyani ta'minlab qo'yish kerak. Bu muammo yechiladi. Shu bilan daraxt kesilmaydi. Uni ming ekologiya politsiyasi, jarimalar bilan qutqarib bo'lmaydi. Inson kesadi. Iloji yo'q, yashash kerak. Va endi ko'proq yana xususiy sektorga bersa yerlarda o'z-o'zidan daraxt ko'payadi. Odamlar mevali daraxt ekadi, yoki manzaralı daraxt ekadi, yoki o'sha sanoatda foydalanadigan terak, shu kabi daraxtlar ekadi. Hozir O'zbekistonda energiya iqlimda himoya qilish uchun Global Green Growth Institute bor, Koreyada bosh ofisi, shuni filiali ochildi. Oroldagi muammolar, O'zbekistondagi havoning ifloslanishi, ya'ni ekologiyani himoya qilish maqsadida Koreya fondi tomonidan shu institutni bo'limi O'zbekistonda tashkil qilindi bu yil. Yonsei universitetini bitirib ketgan yetakchi mutaxassis hozir u yerda ishlayapti, rahbar sifatida. Bu yaxshi O'zbekiston uchun, ular O'zbekiston hukumatiga qilinadigan ishlarda tavsiya qilishadi. Menimcha bu borada hukumat, ekologiya qo'mitasi ayniqsa ishlashi kerak, xalqaro standart qabul qilish kerak. Ekologiya qo'mitasi har doim tabiatni himoya qilish kerak. Boshqa iloji yo'q. Ular ekologiya qo'mitasi himoya qilish kerak. Menimcha endi shu qilinayotgan ishlar, masalan, daraxt kesilishi yoki tabiiy resurslarni noqonuniy yoki sifatsiz foydalanishdan oldini olish uchun uni sababini o'rganib chiqish kerakda. Nimaga unday qilyapti? Agar biz shunga sharoit yaratib bersak, qilmaslik kerak. Demak, o'sha sharoitni yaratib berish kerak. Ishlab chiqaruvchiga ham, tadbirkorga ham, fuqaroga ham farqi yo'q. Tushunarli. Demak, asosan yechim uchun avval uni sababini o'rganib chiqib, keyin o'sha sababni to'xtatish kerak deb. Oqibatlar bilan emas, sabablar bilan kurashish kerakda. Ya'ni kasallik istima chiqqandami? Kasallik istimasi oshkor qiladi. Kasallik istimasi oshkor qiladi. Mana poytaxt uyiz bo'lsa ham, hatto o'sha maqtalgan akfa derazalarini himoya qila olmayapti. Nima sarkazm qilishdi ijtimoiy tarmoqlarda. Tushunarli. Xo'p, hozirgi sohangiz bo'yicha Koreyada qilinayotgan eng yaqindagi o'zgarishlar yoki bir yangiliklar to'g'risida biroz ma'lumot ulasangiz, ya'ni sohangizdan kelib chiqib, O'zbekiston uchun aloqador aynan jihatlari to'g'risida bir to'xtalib o'tsak. O'zbekiston uchun quvonarli tomonlari, doim Koreya O'zbekistonga maslahatchi, konsultant sifatida ishlaydi. Ya'ni O'zbekistonda elektron boshqaruvni, elektron hukumatini rivojlantirishda Koreya fond tomonidan, moliyaviy tomonidan yoki shu loyihaviy tomonidan barcha ko'rsatmani Koreya beradi. Bu juda quvonarli. Va shu sanoat xavfsizlik sohasida ham
ekologiyani oldini olishda mana aytib o'tdim, Global Green Growth Institute filiali ochildi, bular ham juda katta mablag' evaziga qilingan. Dünyanın türlü mamlakatlarda mutaxassislar bor, hozir O'zbekistonda ishlashyapti. Bu quvonarli. Endi yaxshi tomoni o'zimizdagi o'sha elektron hukumatni boshqaruv markazi juda faol ishlayapti hozir. Mana Telegramda ham bor. Agar bilmaganlar qiziqib kirib ko'rsa bo'lar, har birta yangilikni mükemmel çıralı düşündürüşü yaptı. Yani internetten türlü faydalanış. Yani plus tamamı 10% çekirme olasın. Mesela harcı geçiş pasportuna siz içki işler başkarması gibi bölümü gibi pas migrasiya bölümü gibi bağırıp o genden göre siz online ya ki devlet hizmetleri gibi bağırıp o siz 10% çekirme bile olasın. MyGo uzdüğün Telegram'da kanallar var. Cüdeyen faal. Menimcha bularda jamoasi kuchli jamoa yig'ilgan. Koreya bilan bizda o'sha sobiq SSR davlatida birga bo'lgan Estoniya bilan aloqalari yaxshi. Estoniya sobiq ittifoq davlatlari ichida yagona davlat, ya'ni korrupsiya holatlari juda kamligi, elektron hukumatni rivojlanganligi va blokcheynga asoslangan saylov tizimini joriy qilgan eng yagona va kuchli davlatdan biri. O'zi kichkina lekin shu narsalarda rivojlantira oldi. Yonida Litva bor, u ham rivojlanyapti, Latviya bor, lekin Estoniya elektron hukumatı ular rivojlangan. Va ularning rivojlanish sababini ham aytib o'taman agar. Kerak bo'lsa. Bizda nimaga elektron hukumat va elektron boshqaruv nimaga rivojlanmayapti? Hozir bizda davlatda sud tizimi, bank tizimi, soliq tizimi hammasi bog'langan, ishlayapti. Faqatgina undan foydalanuvchi kam. Sabab nimaga? Aholida bu haqida ma'lumot yo'q. Aholini birinchi u haqida ma'lumot bilan ta'minlash kerak. Ma'lumot bilan ta'minlash nima qilish kerak? Aholi foydalanib ko'rish. Masalan, aytaylik, hozir Telegramdan siz foydalanyapsiz, rasm jo'natyapsiz, turli xil kanallar ochyapsiz yoki guruhlar ochyapsiz, fikr almashyapsiz, ta'lim beryapsiz, savdo qilyapsiz. Demak, foydalimi? Foydalanyapti. Foydasi bor, foydalanyapti odamlar. Endi odamlar foydalanish uchun O'zbekistonda birinchi o'rinda elektron hukumatni rivojlantirish uchun aytaylik, hozir 250dan oshiq xizmatlar bor. Endi 250dan oshiq xizmatdan qancha odam foydalanyapti? Kim foydalanyapti? Buni aniqlasa bo'ladi, ularda hammasi bor, juda ham kam me'yori. Sababi birinchidan bizda o'sha elektron jihozlardan foydalanish salohiyati kamroq, ya'ni yosh kattalarda hisobiga umumiy statistikaga qarasak, lekin aytaylik, hozir 30 yoshdan past aksariyat foydalanadi, smartfonlarda foydalanadi, biladi foydalanishni. Elektron hukumat portalidan, yagona elektron hukumat portalidan foydalanish juda oson. Bosasiz, bosasiz hamma ishingiz bitadi. Ya'ni siz o'sha elektron hukumat davlat xizmatlari bo'limiga borib, eri bilasizmi, mana eri sotiladi. Elektron raqamli imzo. Ya'ni o'shani siz sotib olasiz, belgilangan davlat bojini to'lab, ya'ni o'sha asosda hamma ishingizni bitirasiz. Siz tasdiqlaysiz raqamli imzo bilan masofadan turib. Kerak. Ham vaqtdan tejaladi, ham vaqtdan, ham iqtisodiy tomondan sizga foyda bo'ladi, borib yo'l ko'rasiz. Eshik yurmas. Demak, elektron hukumatni rivojlantirishning eng asosiy omili biz insonlarni o'qitish bo'lsa, demak, uni ta'limini rivojlantirish kerak. Koreyada aytib o'tdim, o'qitiladi, bakalavrda ham yuqori doktorantura, magistratura boshlarida o'qitiladi, ya'ni mutaxassislar tayyorlanadi va fan sifatida boshqa yo'nalishlarga ham o'qitiladi. Aytaylik, iqtisodiyot yo'nalishida o'qiydigan yoki davlatni boshqaruv, har biriga o'qitiladi shu fan. Bu elektron hukumat, huquq, moliya, davlat budjeti, bank, soliq tizimlar hammasi birgalikda o'qitadigan fanda bu. Demak, buni fan sifatida o'qitish kerak. Birinchidan universitetlarda o'qitishni tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni o'sha ular boshqaruvchi bo'ladi ertaga borib. Xususiy sektordanmi, davlat sektoridanmi ular boshqaradi. Ya'ni shu narsadan foydalanishda o'zining jamoasiga keng targ'ib qiladi. Ikkinchidan eng oson usuli, foydalanuvchilarni oshirishning eng oson usuli yuqori sinflarda, ya'ni high school deydi, yuqori maktablarda, litsey, hozir ham maktab bo'lib ketdi. Majburiy fan sifatida kiritilish kerak va uni davlat imtihoni sifatida olinish kerak. Aytaylik, o'quvchi 11 sinfda elektron hukumat fanidan, elektron boshqaruv deymizmi, elektron hukumat deymizmi, fanidan o'qiydi 1 yil davomida va amaliy imtihon topshiradi. Bunda o'quvchini yiqitish emas, balki o'rgatish bo'lishi kerak. Birinchi kitob ishlab chiqib, kitobda o'qish kerak va ikkinchi video darslar chiqarish kerak.
Bunu açıp koyuş gerek. YouTube'ya, başka ijtimoiy tarqalmoqlarda, Telegram, TikTok. Qısqa qısqa her bir xizmatdan qanday foydalanish haqida. Lifehack. Lifehack. Hozir bor ularniki, lekin shuni chamlash kerak. O'quvchi aytaylik, masalan, bir o'quvchi Alisher deylik. Alisher maktab bitiryapti. Demak shu fanni oldi, elektron hukumat fanini. Buni huquq fanini, soliq fanini birgalikda qilib olsa, o'quvchi fuqaro sifatida shakllanib, o'zining huquqini biladi, burchini biladi. Huquq va burç majburiyatlarini biladi. Demak, huquq talab qilayotgan burchni bajarib qo'yish kerak. Ya'ni soliq madaniyati shakllanadi bunda, saylovchilik madaniyati shakllanadi, fuqarolarda siyosiy huquqiy ongi rivojlanadi. Ya'ni o'sha bitiruvchi davlat imtihonida masalan aytaylik, matematika imtihon topshiradi, lekin bunda amaliy bo'lish kerak. Aytaylik, fuqarolik pasportini o'zi onlayn OneID degan o'sha o'zini ID'sini ochib onlayn ariza topshirib, hamma anketalarni onlayn qilish kerak. Ya'ni maktablarda har birtasi kompyuterlar bor yoki telefonida planshetlar sotib olish mumkin maktablarga foydalanish uchun. Oddiyda, masalan, elektr tok kerak emas. Zaryad qilib qo'yadi. Aytaylik 20 ta planshet, 30 ta planshet maktabga bo'lsa, har bir o'quvchi aytaylik 100 ta o'quvchi bo'lsa yetadi. Birinchi fuqarolik pasportiga shu yerdan azoq nima darsdan amaliyot sifatida topshirish kerak. Demak, muvaffaqiyatli bajardim, o'tdi. Ikkinchisi, ID karta joriy qilinyapti bizda. ID kartaga apply qilish kerak, ya'ni ariza topshirish kerak, ular foydalanish kerak va hisob raqam ochish kerak. O'zbekistonda aksariyat odamda bank hisob raqami yo'q. Uchta narsa, demak, pasport, ID raqam, hisob raqam. Bank hisob raqami, ha. Chunki hozir Anor banki, boshqa yana banklar chiqib ketdi elektron. Shular bilan hamkorlik qilsa bo'ladi, xususiy davlat sheriklari asosida. Ya'ni har bir insonda shu uchta hujjati bo'lsa, demak, bu foydalanuvchi unga ega bo'ldi degani. Ya'ni odamlar orasida bu onlayn banking, ya'ni bir-biriga pul o'tkazish rivojlanadi. Unda fuqarolik pasportini oldi, demak, davlat xizmatlaridan foydalandi. Unda ID karta oldi, demak, davlat xizmatlaridan foydalandi. Ertaga universitetga topshirishda ham albatta shuni qo'llaydi. Haydovchilik guvohnomasiga topshirsam, shundan foydalanadi. Soliq to'lashda ham shundan foydalanadi. Yoki aytaylik, qandaydir o'zini siyosiy huquqiy muammolari bo'lsa, sudlarga murojaat qilish yoki hukumat yuqori organlariga murojaat qilish bo'lsa, shundan foydalanadi. Bunda endi ta'limni rivojlantirish eng yaxshi yechim bo'ladi. Ya'ni majburiy fan sifatida kiritilish kerak. Bunda bolani qiynash emas, o'qitish. O'qitib, ta'lim berib, o'shandan foydalanish, o'rgatib qo'yish kerak. Aksariyat, masalan, 90% nima salohiyati bor bola o'qiydi maktabda. Endi tabiiy yoki nuqsoni bor, nogironligi borlarga ular istisno tariqasida davlat xizmatlaridan bor foydalanish mumkin. Aytaylik, Qo'qon shahrida 500 ming aholi yashaydi. Qo'qon zonasida Qo'qon davlat xizmatlari agentligi juda ham katta, ya'ni respublikada katta bir davlat xizmatlaridan biri. U yerda hamma borib foydalana olmaydi. Sababi ishchi kuchi yetishmaydi. Demak, ishchi kuchini oshiramizmi biz? Agar 20 ta ishni 30 ta 40 taga chiqarsak, bu zarar iqtisodiy tomondan. O davlat oylik to'lash kerak, davlat ularga kompyuter olib berish kerak. A undan ko'ra mana hozir kriptovalyutalardan kompyuter olib qo'yib, uyga qo'yib, svetga ulab, mayning qilib yotaveradi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Shu dasturiy ta'minot bilan shu texnikalarni olib qo'yib qo'yadi kompyuterga, ulab qo'yadi, hamma xohlagan smartfondan kirib davlat xizmatidan foydalanadi. Bu birinchidan aholini vaqtini tejaydi, pulini tejaydi, tirbandlikni oldiradi, jamiyatdagi norozilik, ya'ni navbatlar ko'pligini oldini oladi. Vaqtdan, eng asosiy vaqtdan tejaydi. Mana pandemiya davrida ham aksariyat xizmatlar onlayn tizimga o'tdi butun dunyoda. Kompaniyalar o'sha remote, ya'ni masofadan ishlash tizimiga o'tdi. Demak, bu elektron boshqaruv o'zini oqlaydi degani. Ko'p kompaniyalar pandemiya orqasidan ma'lum bir vaqt hafta davomida kelib ketish bo'lsa bo'ldi. Ya'ni shunday. Ham uydan turib ishlash muhitiga o'tdi. Bu ko'p o'zining natijasini berdi, ijobiy natijasi. Ya'ni ishchi ham uyda turib shug'ullanishi mumkin, turli xil sharoitda shug'ullanadi. Albatta, bu me'yor o'zgacha. Lekin siz baribir aytib o'tgan onlayn davlat xizmatlaridan foydalanish uchun alohida fan joriy qilinsa, bu juda ham katta yutuq bo'lar ekan. Chunki albatta joriy qilinishi kerak. Bu orqali avvalo fuqarolarda o'ziga yarasha huquqlarni onlayn talab qilish holatlari va vaqtdan tejash ko'p narsalar
oldin olsa bo'lar ekan, juda ham bir qiziq tema ekan. Juda ham kerakli nimada? Kerakli jihat. Aslan bu qayerda, u qayerda so'ramaysiz-da. Sizda bor ma'lumot, ham bunday kirib bir pasiz bajarasiz. Masalan, o'zim shu magistraturamni bitirib O'zbekistonga borganimda foydalanib ko'rganim juda zo'r. Ko'pchilik kelib so'rardi. Bir pasda o'sha soliq to'lovchini identifikatsion raqami deydi-yu, STIR. STIR. Bir minutga bormasdan olib berardim. Telefonda yoki kompyuterda u soliq ofisi nimasiga bormaydi, idorasiga. Soliq inspeksiyasi deyman, bormaydi. Olib berardik, zo'r ishlardi. Xo'p, Kamolun aka, uzoq yillardan beri Koreyada o'qib kelyapsiz. Aynan shu soha bo'yicha Koreya nima tufayli dunyodagi yetakchi elektron davlatga aylandi? Ya'ni elektron davlat tizimlari bo'yicha Koreyada juda ham rivojlangan. Shu uchun nima turtki bo'ldi? Asosiy sabab va omillar to'g'risida. Endi Koreya Respublikasi avvalo iqtisodiy, ijtimoiy jihatdan, ma'muriy jihatdan juda ham rivojlangan davlatlardan biri, ya'ni demokratik jamiyat. Bu Osiyoda joylashgan bo'lsa ham, bu yoqda Xitoy sotsialistik rejim bo'lsa ham, lekin yonida Yaponiya bor. Bular g'arb davlatlariga davlat boshqaruvi ergashgan. Birinchi o'rinda davlat boshqaruvi juda ham muhim. Bilamiz, Koreyani Koreya qilgan o'sha sobiq Koreyani ayol prezidenti Park Geun-hye'ni dadasi janob Park bu ham prezident bo'lgan. Koreys yoshlar buni diktator deb atashadi, lekin Koreyani asosiy rivojlantirgan shaxs. Va shundan keyin buni o'sha o'limidan keyin Koreyada bir martalik prezidentlik joriy qilindi. Adashmasam bu dunyoda yagona davlat bo'lsa kerak. Ya'ni bir marta saylanadi. Shaxs, har bir shaxs nomzod bir marta saylanadi, boshqa saylanmaydi. Qonun bilan belgilangan, qat'iy belgilangan. 5 yil bo'ldi prezident bo'ladi, tamom. Ya'ni yangi insonlar yangi g'oyalar olib keladi, yangi insonlar yangi jamoalar olib keladi. Hech qachon u kuchli boshqaruvchi bo'lsa, masalan, o'sha Singapurda prezidenti haqida aytishadi, nima bosh vazir haqida. Ya'ni yumshoq diktatorlar deb aytishadi, yaxshi boshqaruvchi. Yoki Nazarboyevni ham shunda qarashgan, yaxshi boshqaruvchi, lekin o'zini jamoasini yo'qotmaydi. Shuning uchun Koreyadan olinadigan tajribamiz, biz ham shu tizimga tezroq o'tishimiz kerak, ya'ni bir martalik prezidentlikni joriy qilishimiz kerak, faqatgina 5 yil. 5 yil ichida bir marta saylangan inson demak, shu prezident 5 yil davomida faoliyat olib boradi va o'rnini qonun bo'yicha almashtiradi. Ha, demak u o'zini siyosiy va iqtisodiy taklif qilgan dasturini 5 yil davomida amalga oshiradi. Keyingisi yangi dastur bilan keladi. Shu narsa birinchi olinganimiz shu Koreyadan. Agar menda xohish bo'lgan, tanlov bo'lganda shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Ikkinchisi, Koreyada davlat boshqaruv institutlari shakllangan. Ya'ni public administration deyiladi, Hengjong Hak koreys tilida. Bularda davlat boshqaruv institutlari shakllangan. Ya'ni bir ilmiy maqola ham qilingan, 200 ga yaqinmi? Shunaqa universitet bo'lsa, hozir undan ko'proq. O'sha payt shunaqa edi. Ya'ni deyarli bir 60-70% shu fakultet bor, ya'ni davlat boshqaruv fakulteti bor. Davlat boshqaruv fakulteti o'qiydi. Bizda eng uyatli tomoni aytaymi, 30 yil bo'ldi mustaqil bo'lganimiz. Birorta ham davlat boshqaruv universiteti emas, fakulteti ham yo'q. Ya'ni bakalavr bosqichida, to'g'ri, prezident huzuri qoshidagi bor. Davlat va jamiyat qurilish akademiyasi bor. Davlat boshqaruv shunday edi, hozir davlat boshqaruv akademiyasi bo'lgan. Lekin bunda kimlar o'qiydi? Rahbarlar o'qiy oladi, ya'ni 6 oydan ko'p muddat rahbar bo'lgan. Azizimizning shunaqa talablari bor. Ya'ni u tizimda, korrupsion tizimda miyasi qotib qolgan, o'sha narsaga moslashib bo'lgan, o'sha klan bilan shakllangan rahbar kelib, bu yerda 2 yilda nimasi o'zgaradi? Borib yana qaytadi o'sha joyda, o'sha jamoa bilan ishlaydi. Bu narsa noto'g'ri. Siyosatda bezbet bo'lish kerak. Yuzsiz bo'lish kerak siyosatda. Tan olmaslik kerak. Mana Koreyada qanday? Aybini oshkora aytadi, to'g'rimi? Bu jamiyat uchun foydali. Ya'ni haqiqat uchun demoqchiman-da. Tuhmat uchun bezib bo'lish kerak demoqchi emasman. Demak, siyosat shundaymi? Bizda ham tezroq yuridik universitet qoshidami yoki yangi universitet O'zbekiston universiteti qoshidami davlat va boshqaruv fakultetini tashkil qilish kerak. Mana prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev
İki marta şu hakimler hakkında mesela ko'tardi. Aynen iki o'yin Toshkent viloyatida adashmasam. Ya'ni hokimlarni biz saylaymiz deb aytdi. Keyingisi kimni saylayman deb aytdi. Davron Hidoyatovni vaqtinchalik o'sha saylagan, o'sha nomzodni tayinlagan paytda. Ya'ni hokimlikka nomzodlar yo'q deb prezident o'zi aytyapti. Bu real muammo, dahshat. Boshqaruv uchun avvalo kadrlarni yetishtirish. Yetishtirish uchun biz maktabni yaratishimiz kerak. Demak, men Jahon savdo tashkiloti qo'shilamiz deyapmiz. Mana mavzuni ozgina chetga chiqaylik. Diplomatiya universiteti yoki iqtisodiyot moliya universiteti qo'shdi. Jahon savdo tashkiloti fakultetlari yo'nalishini ochish kerak. Endi davlat boshqaruvi ham xuddi shunday. Agar biz universitet yaratish imkoniyatimiz bo'lmasa, asosiy davlat xizmatlarini Adliya vazirligi ko'rsatadimi? Adliya vazirligi bilan yuridik universitetda hamkorlashishlaydimi? Demak, yuridik universitet qoshida yoki ichida yoki har birta davlat universitetlari bor viloyatlarda o'shalarda biz davlat va boshqaruv fakultetini tashkil qilishimiz kerak, ya'ni davlat xizmatchilarini tayyorlash kerak. 30 yil ichida birorta joyda yo'q, bu uyat. Mana davlat xizmatchilari to'g'risida shu loyiha e'lon qilindi, me'yorlari kiyim-kechakga e'tiborga berildi. Lekin bu yoqda bilimiga e'tibor berish kerak. Koreyada bor shu narsa, ya'ni davlat xizmatchilarining bosqichi bor. Siz bitirdingizmi? Shunday ishga kirib ketmaysiz. Imtihoni bor o'zini. Davlat Koreya, koreys tilidan, Koreya tarixidan, Koreya qonunlaridan, boshqaruv qonunlaridan savol beriladi, suhbat va 20 ta savol bo'ladi. Siz uni topshirasiz, o'tasiz, topshirasiz, o'tasiz. Oyligingiz ham belgilangan, shunga qarab ko'tarilib boradi. Endi agar siz o'sha korrupsion holatga aralashsangiz, o'zingizni chetlatilasiz. Shaffof tizim. Shaffof tizim bo'lish kerak. Demak, yagona prezident, bir martalik prezidentlik, keyin shu davlat boshqaruvi, maktablarini, institutlarini yaratish testi va ularni saralab olishda shu imtihon tizimini, Koreya tizimini olib kirish bizga ham. Bu haqida o'sha Rashid Tojiboyev o'zini kanalida juda chiroyli qilib tushuntirgan jadvallari bilan. Bizga shu narsa kerak hozir. Hozir qabul qilinayotgan qonunlar fuqarolarni, aholini huquqlarini, aholining ehtiyojlarini ifoda qilmayapti. Buni blogerlar juda ko'p yozishyapti. Sarkazm bilan yozishyapti. Ya'ni fuqarolarga berilayotgan imtiyozlar bilan ma'lum bir doirani biznesga berilayotgan imtiyozlar orasida juda ham katta farq bor. Ya'ni qonun hamma uchun birdek ishlamayapti. Demak, biz qonun hamma birdek ishlash uchun qonun chiqaruvchi davlat yuragi bo'lgan parlamentni adolatli saylashda yo'lga qo'yishimiz kerak. Adolatli saylovni yo'lga qo'yib, ularni biz tanlab olsak, o'zimiz O'zbekistonda fuqarolarni liderlar saylab olsak, ular albatta fuqarolarning xohish irodalarini ifoda etuvchi qonunlarni, me'yorlarni ishlab chiqarishadi va qabul qilishadi. Jamoatchilik oldida hisobdor bo'lishadi, hisobot berishadi. Hozirgi meni qilayotgan takliflarim, demak, prezidentlikda yagona bir martalik o'tkazish, davlat va boshqaruv maktabini yaratish O'zbekistonda, keyin davlat xizmatchilarini imtihon asosi saralab olish. Davlat xizmat sifatlarini keskin oshiradi bu. Alam qiladigani, Qozog'istonda bu narsa shakllangan. To'g'ri, hozir so'nggi kunlarda Qozog'istonda bo'layotgan holatga ko'pchilik bir kinoya bilan boqyapti, lekin Qozog'iston endi bundan-da rivojlanib ketadi, chunki ularda maktab bor, ularda kadrlar bor. Bizda kadrlar yo'q. Aynan boshqaruv sohasida. Aynan boshqaruv sohasida yo'q. Ularda shu Nazarboyev universiteti bor. To'g'ri, Nazarboyev nomi bo'lgan, lekin o'sha Singapur bosh vazirini davlat boshqaruv universiteti bor. Dunyoga mashhur, o'shani shunday loyiq model sifatida yaratib qo'ygan u yerda. Tayyor model. Koreyslar borib dars beradi universitetda. U yerda kuchli Qozog'iston fuqarolari o'qishadi va davlat sektorida hozir ishlayapti ular. Bizda esa nima yo'q, maktab yo'q. Ya'ni har bir mutaxassis o'zini o'rnida emasda. Masalan, aytaylik, sog'liqni saqlash yangi vaziri Bekzod Musayev sohasi iqtisodiy soha, demak, u hozir tibbiyot sohasida. Kuchli doktorlarga u kishi tavsiya beradi. Endi to'g'ri, u boshqaruvchi. Endi bizda ham hospital management, ya'ni tibbiyot shifoxonalar boshqaruv fakulteti adashmasdan ochildi, shakllanyapti, lekin baribir har bir sohada o'zini ustida ishlagani yaxshi. Tibbiyot sohasidagi odam saylov komissiyasini raisi, energiya sohasida ishlaydigan odam qishloq xo'jaligida
Ya mas'ul hokim. Bu qanday tushunish mümkün? Mesela şu holatda hozir kadrlarda o'z o'rnida bo'lmaganlar, mesela futbol qiziqarsa, futbol misol uchun tushuntiradigan bo'lsam, aytaylik, bitta futbol jamoasi, Cristiano Ronaldo hujumchi, u darvozada turibdi. Tasavvur qilyapsiz? Denis Istomin yoki Djokovic tennischi. Tennischi. Hujumda yuribdi. Ha? Anda shaxmatda o'zimizga aytaylik, Nodirbek yaqinda yosh chempion. Zashtida turibdi. Ha? G'alati. Bahodir Jalolov zaminada turibdi. Kutyapti o'chirdi. Trener Tyson. To'g'ri keladimi? Ya'ni bunaqa jamoa bilan muvaffaqiyatga erishib bo'lmaydi. Shaxsan mendan so'raydigan bo'lsa, O'zbekiston rivojlanib ketadimi? Hozirgi bosqichda rivojlanishni men xohlayman fuqaro sifatida. Lekin tezroq rivojlanishni xohlaymanda. Bu kadrlar bilan har kuni almashayotgan, ya'ni har bir sohada muammo chiqayotgan kadrlar bilan tez-tez rivojlanib ketishimiz qiyin-da. Ya'ni biz bu yoqda maktabini yaratib turib, avvalo davlat boshqaruvida ham, sud huquq tizimida ham, ichki ishlar tizimida ham yaxshi aytaylik, meditsina sohasida asos muammolarimizdan biri yoki transport va qurilish sohasida yaxshi kadrlar maktabini yaratib, biz ularni tayyorlab, adolatli imtihonlar, ya'ni davlat xizmatchisi imtihonlari bilan saralab olib, ularni biz jamiyatga qo'ysak, keyin biz tezroq rivojlanamiz. Ya'ni vijdonan ishlaydigan jamoa yig'iladi. Koreyada davlat xizmatchisi imtihonlarini eng qiziq tomoni, imtihonni davlat oladi. Tayyorlovchi xususiy sektor. Juda ham mashhur hackers degan, Edwill degan xususiy maktablar bor. Har bir sohada tayyorlaydi ular. Xususiy spetsialni. Ha, xususiy maktab, politsiyaga tayyorlangan xususiy akademiyalar bor. Ya'ni hagvollarda o'qishar, imtihonlarni topshirishadi. Imtihonni davlat oladi, tayyorlovchi xususiy sektor, ya'ni davlat sohasi bo'lsa ham. Chunki unda kuchli mutaxassislar yig'ilgan. Oddiy pajarnik, nima, yong'in xavfsizligi xizmatiga ishga kirishgan bo'lsa, imtihon topshirish shart, majbur. Chunki me'yorlarni bilish kerak. Fuqarolar bilan muomala qilish, qaysi holatda uyga kirish, qaysi holatda aytaylik, buzib kirish me'yorlari bor, belgilangan. Shularni bilish kerak bizda ham. Yoki bizda ko'proq Milliy gvardiya bilan fuqarolar o'rtasida muammolar ijtimoiy tarmoqlarda ko'chalarda muomala qilishi ko'p tarqalib ketyapti. Shuning uchun bizga bu narsa suv va havodek zarur. Davlat xizmatchisini ish faoliyatini tashkil qilishda ularni birinchi maktabini yaratishimiz kerak, me'yorlarni ishlab chiqish kerak. PhD qilasiz. Bu yerdagi oila bilan yashashga alohida, masalan, biz bakalavrdagilar yoki magistrdagilar, umuman PhD-dagilar ham ko'pchilik o'zi yashaydigan bo'lsa, o'ziga yarasha hisoblanadi. Sizda endi qanaqa, masalan, oila bilan yashash qiyinmi chet elda? Odatda oila bilan yashash to'g'ri iqtisodiy tomondan mas'uliyati yuklaydi, xarajatlaringiz 2 hissa yoki 2.5 hissa oshadi. Lekin oila bilan yashasa baraka bo'ladi deydi-ku, ko'chada sarf kamaytirib oilaga e'tiborni berasiz. Shu tomonlari qulay. Buni o'zimda sinaganman, bir domla aytib o'tgandi. Ma'ruzasida, ya'ni o'sha Musa alayhissalom davrida bir inson tuproqqa ko'milib yotgan ekan. Keyin nima ko'milib yotsansa, kiyimim yo'q, shu odamlardan uyatganimdan, uyalganimdan shunda yotibman. Lekin Allohga shu duo qilgan, shu bandanga ham rizq bergansa, bunga rizq berilmasligi haqida bir javob kelgan. Adashmayotgan bo'lsa, shunday mazmuni bir domla aytib bergandi. Keyin yana bir muddatdan keyin ko'rsa, o'sha odam bir chiroyli, yaxshi kiyinib yurgan ekan. Keyin buni nimasini ishi yaratgandan sababini so'raganda, u kishi uylangan bo'ladi. Ya'ni u kishi uylanishini hisobiga o'sha Alloh taolo unga rizq beradi. Rizqini keng qilib beradi. Qissadan qissa inson o'sha oila qursa, uylansa, o'zi rizqini keng qilib qo'yar ekan. Ya'ni oilaga baraka kirar ekan. Siz qo'rqmasdan uylanavering, Xudo o'zi beraveradi. Chidarli. Ko'pchilik O'zbekistonda bo'lib, masalan, bakalavrni bitirganlar magistrga Koreyaga kelmoqchi bo'lsa, uylangan bo'ladi yoki bir oila qurgan bo'ladi, ikkilanib qolishadi. Magistr paytida o'qish bilan birga oilani eplasam bo'larmikan, ish topa olarmikan degan savol ko'p bo'ladi.
Odatda oddiy bakalavrdagilar ham so'raydi, ish bormi Koreyada, ish olamizmi, kontrakt chiqsa nima qilamiz deyishadi. Shular nima degan bo'lardingiz? Endi avvalo agar imkoniyat bo'lsa O'zbekistonda bakalavr o'qish kerak, chunki O'zbekiston diplomini olish kerak. Chunki siz ikki xil ta'lim sistemasini ko'rasiz-da. Keyin magistratura PhDga, Koreya kelsak, doktoranturaga yaxshi bo'ladi. Meni o'zimda shaxsiy tajribamdan kelib shunday deyman, lekin ko'pchilik bakalavrni ham chetda o'qiganda tavsiya qilishadi, sababi zamonaviy ta'limni ertaroq oladi deyishadi. Menimcha avvalo shu qayerda bo'lsa ham, qaysi boshda bo'lsa ham sifatli ta'lim sifatli ta'limni olib oila bilan kelgandan keyin baribir mas'uliyat yuklanadi, qiyin bo'ladi. Kamroq o'qiyasiz, ko'proq o'qiyasiz, qo'shimcha ishlaysiz. Shuni hisobiga eplasa bo'ladi. Endi Koreyada oila bilan yashash degani endi bu xarajat juda ko'payib ketdi degani emas. Masalan, Koreyada narx o'zgarmaydi odatda. Inflyatsiya deyarli kam. Endi hozirgi pandemiya davrida logistika, xalqaro logistika miqyosida xarajatlar oshgani hisobiga ba'zi oziq-ovqat mahsulotlari import bo'ladi, shuning uchun narxlar ko'tarilgan biroz. Lekin masalan aytaylik, siz kundalik bir ishlarda ishlab ozgina mablag' jamg'argandan keyin shu oylik ro'zg'oringizni bemalol sotib olsangiz bo'ladi-da. Ya'ni siz topayotgan daromadga nisbatan qilayotgan xarajatlar kamroq. Tushunarli. Hozir adashmasam bu yerda farzandlaringiz bor. Ular koreys bog'chalarida ta'lim olishadi. Shunday. Eng katta farzandingiz necha yosh? Katta o'g'lim Abu Bakr hozir 6 yoshga o'tdi. Shu uyimiz yaqindagi bog'chaga boradi, bolalar bog'chasiga. Ular bolalar bog'chasi hamma biladi, butun dunyoda mashhur. Ya'ni bolaga juda mehribon. O'zi avtobusda olib ketadi, yana qaytib tashlab ketadi, sizga xabar keladi, avtobus jo'nab ketdi, avtobus yetib keldi degan dasturlari bor. Har bir kundalik holatini sizga dastur orqali Kids Note degan dasturi bor. Shu orqali haftalik, kundalik holatlarini, uyqusi, kayfiyati, ovqatlanishi barchasini shu portalga yuklab boradi, ota-onasiga keladi, bilib turasiz. U qanday mashg'ulotlar bilan shug'ullanadi va hafta oxirida kelasi haftada qanday ishlar qilishadi, shular haqida ham jadvali bor, ularda ham batafsil ma'lumot beradi. Juda ham qulay, zo'r. Asosan quvnoq o'yinlar o'tkazadi. Yoshligidan o'sha yong'in xavfsizligi bo'yicha maxsus kiyimlarni kiyintirib o'rgatadi. Harbiy bo'lsa, harbiylarda maydonlarni kiyimlarini olib kelib, shu maydonchalardan tashqari ularni o'rgatadi. Milliy bayramlarida Koreya madaniyatini o'rgatadi. Shunga o'xshash qiziqarli holatlari juda ko'p. Kichik farzandimiz hali bog'chaga bormaydi-da. Endi xudo xolasa hozircha uyda. Hozircha onasi qaramog'ida. Odatda koreys bog'chalarida tizim bor. O'zingiz har bitta bolaga o'ziga yarasha e'tibor qilishadi. Shunday. Diskriminatsiya yo'q bunaqa jarayonda. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Koreyada iloji boricha koreys tilini o'rgatish bularni maqsadi. U millatidan emasdan, dinidan qat'iy nazar bog'chalarida bir xil e'tibor beradi. Har bir bog'cha kamera bilan jihozlangan, davlat tomonidan nazorat qilinadi. Agar har qanday jismoniy yoki qandaydir kamchilik holatlar bo'lsa, qattiq javobgarlik yuqori. Shuning uchun Koreyada unaqa diskriminatsiya deyarli yo'q yosh bolalar uchun. Hattoki mana yaqinda Koreya hukumati e'lon qildi, nelegal noqonuniy yashayotganlarni farzandi agar Koreyada o'qiyotgan bo'lsa, boshlang'ich ta'limda ular o'sha farzandni ta'limini tugatguncha yashashga ruxsat berish haqida hozir hukumatda shu loyihasi e'lon qilindi. Demak, agar mabodo kimdir ta'lim birinchi o'rinda. Ta'lim shu joyga qoyil qoldim degan. Chunki bu ko'pchilik nelegallar oilasi bilan yashashi kamdan-kam bo'lishi mumkin, lekin ko'p juda. Yaqinroqimizda yo'q shekilli. Yo'q, asosan shu ishchi muhit, nima zavod ko'p joylarda bor. Demak, baribir Koreya ta'limga va bolaga e'tibor kuchli. Shunday. Chunki ularda o'z bolani yangi tug'ilishi kamayib ketgan. Ha, yana bir qiziqarli tomoni, masalan, siz farzand tug'ilsa, 3 yoshgacha siz davlat elektr tarmoqlariga
shu bolani hujjatlarini taqdim qilsangiz sizga 30% chegirmaga beradi. Aynan bolani tarbiyasi uchun. Biz ham shu yaqinda shu narsaga a'zo bo'ldik. Kichkina o'g'li Muhammadjonni tug'ilgandan keyin va bizga aytayaptiki, shu har xil sovg'alar jo'natgan, siz bizni shu chegirmamiz farzandingizni katta qilishida agar yordam bersa, biz juda ham xursand bo'lamiz. Ya'ni davlat tomonidan har bir farzandni bolani yetishtirish uchun shu darajada e'tibor beriladi. Va bu agar u tug'ilgandan keyingi jarayon bo'lsa, tug'ilgandan oldingi jarayonda, masalan, ayollarda o'sha homiladorlik davrida davlat tomonidan o'sha o'zini shifoxonalarda davolanish uchun ma'lum bir miqdorda karta beradi, ichida mablag'i bor, faqatgina o'sha shifoxona, dorixonada foydalanish kerak bo'lgan. Shu tomonlardan o'sha tug'ilishni rag'batlantirish maqsadida u chet ellik bo'lishdan, chet ellikmi, u Koreya fuqarosimi, ko'p e'tibor beradi. Tushunarli. Endi yana biznes sohasida ham bor. Men juda ham xohlayman bizda ham xususiy sektorni rivojlanishini, ya'ni raqobatli biznesni rivojlantirishni. Koreyada juda ko'pchilik bilsa kerak, biznes madaniyati shundayki, davlat bir yoqilg'i quyish shoxobchasiga yer ajratilgan bo'lsa, ikkita firmaga beradi. Raqobat ustun. Shu shunday. Aytaylik, bu Hyundai'da gaz yoqilg'i quyish shoxobchasi bo'lsa, zapravkasi yonida GS'niki bo'ladi albatta. Yoki 24 soatli magazinlar bor bilasizmi? Bu ko'chani bu tomonda u bo'lsa, ko'chani u tomonda bo'ladi, ya'ni raqobat bo'ladi. Bularda shunday shakllangan. Va yaxshi tomoni, ikkovining ham biznes yuradi. Raqobat bo'ladi. O'zgarsha mijozlari bor. Bor. Demak, bu bir xizmat taklif qilsa, ikkinchisi u xizmat taklif qiladi. Raqobat bor-da. Kim yutadi? Fuqaro yutadi, jamiyat yutadi, ko'proq soliq to'lanadi, davlat yutadi. Raqobat bor joyda o'sish bo'ladi. Bo'ladi albatta. Bizda demak, fuqarolarga biznesni rivojlantirish nima kerak? Birinchi o'rinda yonilg'i masalasi juda ham zarur. Ishlab chiqarishda transport xarajatlari yuqori o'rinda deganlikda. Yoki aytaylik, xomashyo bizda zarur. Xomashyoni faqat kimdir monopol qilib kelmaslik kerak chetdan. Ochib qo'yish kerak. Ishlab chiqaruvchiga xomashyo kerakmi? Demak, o'shani ochish kerak, olib kirish kerak, ko'proq yaratish kerak mahsulotni. Demak, iqtisodiyotda taklif ko'proq bo'lishi kerakda talabdan ko'ra. Xomashyo kerakmi? Demak, xomashyoni ochish kerak, monopol qilmaslik kerak. Yonilg'i kerakmi? Yonilg'ini bemalol qilib qo'yish kerak. Hozir masalan bizda juda ham muammo bo'lyapti shu narsa. Ya'ni bu yonilg'idan sababidan kimdir ishga kechikadi, kimdir biznesga kechikadi. Natija nima bo'ladi? Davlatga tushadigan soliq kamayadi. Davlatga tushadigan to'lovlar kamayadi. Agar biz oddiy avtosanoatni ko'pchilik tanqid qiladi. Hamma, deyarli hamma tanqid qiladi. O'sha sohada ishlaydiganlar o'zlari ham tanqid qiladi kerak bo'lsa, ya'ni shuni raqobatchini ochib qo'ysak, qimmat mashinalar emas, o'sha boshqa oddiy ishlatilgan, minilgan ikkilamchi bozor deydimi? Ikkilamchi. Chetdan kelishda bojlarni pasaytirib qo'ysak, buni davlatga tushumni ko'payishini iqtisodchilar matematik jihatdan hisoblab aytishdi, ko'rsatishdi ham. Lekin natija yo'q. Lekin natija yo'q. Agar shu narsani ko'rsatsa, aytaylik, kimdadir misol aytaylik, bir Bahodir degan yigit. Bahodirda 10 ming dollar puli bor. U ish boshlamoqchi biznes. Lekin agar avtomashina sotib oladigan bo'lsa, u biznesni boshlamaydi. Aytaylik, 5 ming dollarga shu chetdan bir ikkilamchi bozorda mashinasini olib kirdi. 5 ming dollar iqtisodiyotga tikadi. Iqtisodiyot rivojlanadi buning natijasida. Yangi ishchi o'rni yaratiladi, kimdir yangi xizmat turi yaratiladi, yetkazib berish xizmati yaratiladi, aytaylik. Bu iqtisodiyotni erkinlashtirish, davlat boshqaruvini shaffoflashtirish davlat uchun birinchi o'rinda foyda, jamiyatdagi fuqarolar uchun emas, davlat uchun foyda, tushum ko'payadi. Davlat shu iqtisodiyotni erkinlashtirishda, shaffoflikni ta'minlashda innovatsion usullardan tezroq foydalanish kerak. Ya'ni to'lov tizimlarini elektron tizimga o'tkazish kerak, raqobatlantirish kerak. Hozir mana O'zbekistonda cashback tizimi joriy qilinyapti. Ya'ni siz to'lov qilasiz, sizga ma'lum bir miqdorda qaytib beradi, xuddi Koreyadagidek. Aynan biz Incheon shahrida. Incheon shahrida bor. Siz to'laysiz, aytaylik, 50 mingga narsa sotib olsangiz, siz hisobingizga 5 ming 10 foiz.
point tushadi, ya'ni ball tushadi. Uni pul sifatida ishlatmaysiz, ya'ni undan narsa sotib olishingiz mumkin. Baribir o'sha narsani nimaga kirib ketadi? Iqtisodiyot ichiga. Faqatgina sizni naqd puldan foydalanishga rag'batingiz kamayadi, kartadan foydalanasiz va bunda sotuv jarayoni davlat nazorat qiladi. Ya'ni sotuvchi unga majbur baribir to'laydi davlatga soliqni. Soliqdan qochish oldini olinadi. Innovatsion usullardan foydalanish kerak. Zo'r narsa bu narsa. Shu narsalarni menimcha joriy qilsak biz tez rivojlanib ketamiz. Chunki bizda ko'p-ko'p deydi-yu, ko'pligi ko'p deydi-yu, bizda aholi o'sishi ko'p, aholimiz ko'p. Masalan, Xitoyda yutug'i aholi ko'pligida iste'molchida aholi. Albatta. Yaponiyaning yutug'i aholisi ko'p, o'zini chiqqan o'zi iste'mol qiladi. Hindistonniki masalan, unda ham aholi ko'p, o'zini iste'mol qiladi, yetmay ham qoladi. Biz ham Markaziy Osiyoda aholisi eng ko'p bo'lgan davlat, ya'ni eng ko'p o'sayotgan davlatmiz. Hali Ukrainani o'tib ketamiz bu ketish bo'lsa. Millionga yaqin ko'payapmiz yiliga. Bu yaxshi, juda yaxshi. Yaxshi. Endi eng yomon tomoni aholi ko'paygandan keyin davlat yuklama ko'payadi-da. Demak, sog'lom kadr kerak davlatga, ekologiyani yaxshilash kerak davlat buning uchun. Davlatga bilimli kadr kerak, ta'limni kuchaytirish kerak. Demak, davlatga sog'lom kadr kerak bo'lgandan keyin sifatli oziq-ovqat mahsulotlarini ta'minlab qo'yish kerak. Ular yosh avlod sifatli oziq-ovqat mahsulotini yeb, iste'mol qilib, o'sha ta'limini sifatli olib, o'sadigan bo'lsa, O'zbekiston jamiyatiga sog'lom kadr kirib keladi. Shu tomonlarini davlat albatta nazorat qilib boshqarish kerak. Davlat bosh islohotchimi? Demak, shu narsani qilish kerak. Va xususiy sektorga biznesni berish kerak, erkinlashtirish kerak. Koreyada prezidentlik tizimi bo'yicha yuqorida gap bo'lganda, yaqinda Koreya prezidentlari to'g'risida ma'lumotlar o'rganib chiqqandim. Bu yerda prezidentlarni korrupsiyaga aloqador holati juda ham sezilarli va ko'p. So'rasa nima deya olasiz? Koreyada endi boy kompaniyalar juda ko'p, o'zining loyihasini o'tkazib qoladi. Masalan, aytaylik, oddiy o'yin. Bu haqida iqtisodchi Bekzod Hoshimov o'zining kanalida yozib o'tgan, ya'ni minimal ish haqini oshirish. Bu kichik kompaniyalar uchun zarar. Ya'ni o'zini to'lay olmay qoladi ishchiga. O'z-o'zidan ya'ni o'sha biznes to'xtatishga majbur bo'ladi. Katta kompaniyalar to'lay oladi. Ularda obyom katta, buyurtma katta. Shu tomonlarda masalan hukumatga shuni qilaylik deydi. Lobbizmda. Ya'ni hukumatga o'sha iqtisodiy tomondan loyihalar davlat xususiy sherik asosida bajarib beraman, sen shu nimani qarorni qabul qilasan deydi. Hukumat qabul qiladi. Buning natijasida iqtisod sinib ketadi. Ya'ni o'sha korrupsion holat deb qarashadi-da bular. Shunga ko'proq qarshilik qilishadi. Endi ayol prezidenti Park Geun-hye qamalishining sababi haqiqatda bu yerda katta korrupsion holatlar bo'lgan. Ya'ni fondlar, har xil fondlar bo'ldim, demak bu yerda korrupsiya bor degani. O'zbekistonda ham har xil fondlar bormi? Sobiq Gulnora Karimova bilan bo'lgan holatda fondlar bo'lgan. Unga pullar tushgan, korrupsion sxemalar bo'lgan, buni sudlar aniqladi O'zbekistonda, to'g'rimi? Yevropa sudi, ya'ni pul yuvish amaliyotlari bo'lgan ofshor holatlarda. Demak, bor. Majburiy homiylik qilinadi, demak, undan pul tushadi. Shu holatlar Koreyada ham bo'lgan, shuning uchun qamaldi. Demak, korrupsion holat bo'lgan. Hozirgi prezidenti Moon Jae-in bu inson huquqlari faoli bo'lgan. Hozir bu bilan bunaqa muammo bo'lmayapti. Lekin endi mart oyida Koreyada saylovlar bo'lib o'tadi. Shunga hozir juda ham qizg'in ketyapti saylov jarayonlari, saylovga tayyorgarlik jarayonlari. Koreyada bilasiz, bizdagidek 60 kun yo 90 kun oldin bo'lmaydi. 1 yil oldin boshlanadi. Mana shu partiyamizdan nomzod deydi, ochiq ketadi. Hozirgi muxolif partiya sobiq bosh prokuror qizig'a. Zora, qarang. Yana bir yigit keldi, Garvard bitirgan. Ya'ni Koreyada yosh chegarasi 40 yoshdan yuqori bo'lishga. U yigit 36 yoshda. U muxolif bilan birlashdi.
qo'shildi Ha, birga. xuddi, ya'ni ular Koreyaga chet ellik kirib keluvchi Kamaytirilgan. ilmiy salohiyat bor kishilarni Olib qolish. Ko'proq jalb qilish bo'lyapti. Ya'ni qora ish kuchidan voz kechib deyapti. Bizning nima millatchilik ko'bu. Bu buna qila olmaydi. Koreya bajara olmaydi sababi Koreyada ish kuchi yetishmayapti. Koreyaning iqtisodiyoti eksport ustiga qurilgan. Eksport rivojlantirish uchun ishlab chiqarish ish kuchi kerak. Bu o'z-o'zidan bog'langan tizim. Bu narsa amalga oshmaydi. Bu ham bir lobbistik qandaydir populistda shu siyosatga kirib kelish uchun koreyslarda millatchilik kuchliyu. Diskriminatsiya. Ha, shu jamiyatni o'ziga jalb qilish uchun qo'llangan bir usullardan biri. To'g'ri bir robotlar yordamida joriy qilish mumkin, robot lekin insondek bajarmaydi. Chunki Koreyada odatda belgilangan me'yor masalan 100 ta bo'lsa, Koreya bilasiz, 120 ta, 150 ta, 170 ta ham chiqaradi bir mahsulotni. Ya'ni inson omili foydaliroq Koreya uchun. Koreya yetakchi davlatlardan biri adolatli o'tkazish bo'yicha saylovlarda, imtihonlarda hamma qoyil qoladi, elektron hammasi tez, shaffof o'tadi. Menimcha bu borada ham men qisman bo'lsa kerak, chunki masalan aytaylik bir nomzod o'sha Busan shahrida rivojlantirish loyihasini e'lon qilgan bo'lsa, tabiiyki unga ko'p ovoz beradi. Yana bir nomzod aytaylik Inchondan Gangnamgacha bo'lgan hozir yangi liniya qurish rejalanyapti. Shuni qurish taklif qilgan bo'lsa, tabiiyki Inchondan ko'pchilik ovoz beradi bu. Siyosiy o'yinlar, ya'ni shu yutib chiqish uchun qilinadigan strategiyalardan biri. Menimcha bu bor narsa. Yana bir narsa, bizda siyosatga qarshimizdan deydi. Nimaga saylov o'tkazila bilasizmi? Masalan, aytaylik, Alisher Qodirov prezident bo'lib qoldi. Nomzodlikka qo'yildi. Prezidentlikka Alisher Qodir deyildim. Tabiiyki, migrantlar unga qarshi ovoz berdi. Agar Alisher Qodirov, masalan, tasavvur qilaylik, prezident bo'lib qoldi. Migrantlar Alisher Qodirov siyosatiga qarshi, ya'ni migrantlardan soliq olish siyosatiga qarshi. Demak, ular prezidentga qarshi, to'g'rimi? Bu siyosatga qarshi deganim? Yo'q. Demak, kimdir 1% olgan odam bo'lsa ham, o'sha yutgan nomzodga nisbatan uni boshqaruvga qarshi ular. Ya'ni o'ziga qarshi emas, o'sha olib borayotgan ishlariga qarshi. Demak, shu narsani boshqacha usulda olib borishini taklif qiladi. Biz O'zbekiston fuqarolari, menimcha boshqa bunaqa fuqarolar bo'lmasa, ya'ni sabrli xalq, o'sha rahbarlarni hurmat qiladi. Shuning uchun menimcha rahbarlarimizdan fuqarolar bilan muloqot qilib, ko'proq ularda manfaatlarini himoya qilib, ularda xohish istaklarini bajarib, fuqarolarga yaqin bo'lib ishlatsa, agar yana ham rivojlanib, yana ham jamiyatimiz tinch totuv yashasa kerak. Sababi hozir shu iqtisodiy tomondan juda ham ko'p aholi ijtimoiy tarmoqlarda muammolar ko'tarib chiqyapti. Shu narsalarni bartaraf qilish uchun sabablarini tezroq ko'rib chiqish kerak deb o'ylaymanda. Xo'p, Kamoliddin aka, davlatni rivojlantirish va onlayn bizneslar to'g'risida bir Koreyadan orttirgan tajribalaringiz bo'lsa, ulashsangiz. Mana Koreyaga kelganimizga 8 yil atrofida bo'ldi. Ya'ni bu kelganimizdan beri Koreyani shu onlayn xizmatlardan foydalanib kelamiz. Bizga ham shu birinchi kelganimizda akalarimiz o'rgatishgan, foydalanishdi. Xo'sh, universitetda o'qiganimizda Bobomurod aka bu haqida ko'p ma'lumot bor edi, ko'p o'rgatishgan, foydalanganmiz. Ko'p narsa sotib olganimiz uchun ulardan sovg'a ham olganmiz. Demak, Koreyani boshqa davlatlardan yutug'i kichkina Koreya. Yo'llar, masofalar qisqa, xizmat sifati tez. Shuning uchun elektron savdolarni rivojlantirishga sharoit qulay, internet qulay, aholi internetdan smartfondan foydalanish imkoniyati yuqori. Elektron biznesni rivojlantirishning eng yaxshi tomonlaridan biri, siz bir joyda do'kon ochib, magazin ochib, soliq to'lab, uni arendaga olib ishlatmaysiz. Bir kichkina omborcha qilasiz. Logistik markazni joydan olib, mahsulot reklamasini qilasiz, joylaysiz, sizga buyurtma tushadi, siz uni yetkazib beruvchi firmaga topshirasiz. Bo'ldi, ish bitdi. Buyurtma. Demak, sizda
sotuvchi sifatida xarajatlaringiz qisqargan, ish jarayoningiz tezlashgan. Ha, oluvchiga ham xuddi shunday. U borib magazin narsa sotib olmaydi, telefonda turib bosadi, to'lov ham onlayn amalga oshadi. Uni ham vaqt qisqargan, uni ham sotib olish xarajatlari qisqargan. Ham sotuvchiga, ham sotib oluvchiga iqtisodiy, ijtimoiy tomondan foydali. Nimaga bo'lsa, davlatga ikki tomondan ham soliq oladi, foyda. Lekin bu narsani rivojlantirish uchun avval bizda yetkazib berish tizimini takomillashtirish kerak deb o'ylayman. Chunki bizda yetkazib berish tizimi men o'zim bir marta foydalanganman. IELTS olganimizda yetkazib berish Toshkentdan Namanganga bo'lgan. Shunday ham markazga, ya'ni markaziy ko'rish muammolariga bo'ldi. Endi O'zbekistondagi eng katta yirik muammolardan biri O'zbekistonda haligacha obyektlar, hududlar elektronlashtirilmagan. Google'dan foydalanadi, Yandex'dan foydalanadi, to'g'rimi? Xususiy sektorlar ham, taksi xizmatlari boshqalar, lekin raqamlashtirilmagan. Shuni raqamlashtirish kerak. Endi pochta, bosh pochta shuni rivojlantiradi degan rejalar bor, ya'ni yukni jo'natsa onlayn kuzatib turish tizimi qo'yildi, yo'lga qo'yildi, deyapti, lekin u aniqmasda. Masalan, Koreyada qanday? Aytaylik, buyurtma qildi Bahodir. Bahodirni uyiga kelyapti. Bahodirni uyini to'liq adresi yo'q. To'liq adresi bor yoki o'sha qisqa adresda kodi bor. Bitta o'sha mapga kiritsa, xaritaga kelib chiqadi. Sotuvchi shuni belgilaydi. Hududlar bo'yicha alohida-alohida kelgan o'sha mahsul yetkazib berish, yetkazib beradi. Ya'ni davlat raqamlashtirib qo'ygan shuni. Xususiy sektor bilan davlatni birgalikda yaratishgan. Yaratishgan. Demak, Koreyada Naver bor, katta Google'ga o'xshashgan kompaniya, IT kompaniya. Yirik. Naver shu narsani yaratgan, davlat ruxsat bergan. Ya'ni buni ma'lumotlar ham bor Koreyada. Keyin esa oldin davomida hozir kakao sotib olgan. Kakaoning mepi bor. Yoki mashinalarda timep deyiladi. Demak, bular har bir ko'chani o'sha 360 gradusda kamerada olib uni raqamli qilib dasturga joylab ishlab chiqqan va davlat ularga bergan ma'lumotlar, ya'ni mana shu ko'cha, mana shu xonadon va ular kiritishgan shuni. Davlat xususiy sherikchilik asosida demak manzillar elektron xarita yaratilgan. Bu iqtisodiyotni rivojlantirish uchun eng kerakli narsalardan biri, ya'ni onlayn biznesda, onlayn xizmatlarda. Yana bir narsa hali aytib o'tdim, ya'ni hukumat platforma vazifasini bajarish kerak. Government as a platform, GAP deydi. Vaqtida ilmiy ishlar ham qilingan. Ya'ni aytaylik, bir siz masalan Shokirjon O'zbekistonda xuddi Koreyada kabi G-Market, Coupang kabi siz xizmat ochmoqchisiz. Siz endi ochmoqchisizda uni ochdingiz ham deylik, sizni ro'yxatdan o'tishyapti sotib oluvchilar. Aytaylik, Bahodir ro'yxatdan o'tyapti. Bahodir ro'yxatdan o'tib telefon raqamini kirsa yoki ID raqamini kirsa, avtomatik ravishda o'sha adresga kelib chiqish kerak. Ya'ni davlatning bazasida bor, davlat shu yergacha ruxsat beradi. Uy nomeri emas, ko'cha, masalan, aytaylik, ko'chasigacha. Qolgan qismini qo'lda yozadi, bilasiz-a, qaysi bino, qaysi xonaligini. Ya'ni davlat shu yergacha ruxsat bergan. Davlat ularda ma'lumotlarni foydalanish ruxsati bergan. Davlat bu yerda platforma vazifasini bajaryapti, davlat ma'lumotlari. Davlat biznesni shu tomonlama qo'llab-quvvatlayapti. Bizda ham xuddi shunday, o'zimizda yarata olmasa Google'ga ruxsat berish kerak yoki Yandex'ga ruxsat berish kerak. Ma'lumotlarni bazasini O'zbekistonda saqlagan holda, ya'ni o'sha binosi, ma'lumotlar saqlaydigan binosi O'zbekistonda bo'lish kerak. Agar bizda shunday narsa shakllantirilsa, aytaylik, Karzinka ochish mumkin o'zini elektron bozorini, yoki Amazon kirib kelish mumkin bizga. Yoki aytaylik, boshqa Xitoyda AliExpress kirib kelish mumkin-da. Agar shu narsa kirib kelsa, bizda ham Qoraqalpoqdagi inson u Andijondagi narsani sotib ola oladi. Va o'z navbatidan bu transport tizimini rivojlanishga olib keladi, banklarda onlayn xizmatlarni rivojlantirishga olib keladi. Hamma tomonidan davlat soliq oladi, davlat yutadi-da. Hozirgi aytgan gaplaringizdan davlat rostdan platforma vazifasini o'tash kerak ekan. Agar aytaylik, siz bitta viloyatda yangi biznes boshladingiz, uni onlayn
application ya'ni dasturlarni ishlab chiqdingiz, tayyorladingiz va endi boshqa bir viloyatdagi odam sizga adreslarni kiritayapti. Xuddi shu joyda o'sha boya aytganingizdek, ko'chagacha bo'lgan joyini davlat ruxsat beradi va alohida uyda raqamlarini buyurtmachi ya qo'lda yozib chiqsa. Buning uchun menimcha avvalo katta bir ma'lumot yig'ish kerak. Undan avval ro'yxatdan o'tish kerak shu boyaga aytganingiz. Davlat raqamlashtirishni amalga oshirish kerak, chunki davlatda bor hozir har bir odam fuqaro pasport oladi, to'g'rimi? Fuqaro sifatida yoki ro'yxatda turadi. Davlatda hammasi elektron shakllangan. O'zbekistonda agar adashmayotgan bo'lsam, Ichki ishlar vazirligi qoshida davlat personallashtirish markazi bor. U yerda har bir odamda ma'lumoti bor. Kerak bo'lsa ovozdan topib olishadi. Bizda ham bor shu texnologiyalar huquq organ sohalarida. Masalan, siz pasport oldingiz, qizil pasport, zagran pasport deyiladi xalq tilida. Chet elga chiqish pasporti. Unda siz barmoq izlari topshirib, ko'z nuri topshirasiz. Ularda bor, tayyor ma'lumot bor. Demak, bu narsani shakllantirish qiyin emas. Davlat faqatgina shu ruxsat berish kerak. Bizda oldin olam uz degan nima bo'lardi? Adashmayotgan bo'lsam, olam uz degan portal bo'lardi. Ya'ni kun uzlar unda uncha mashhur emas edi. O'sha olam uz, ya'ni xuddi Naver'ga o'xshab ko'p narsalarni ma'lumotlar berardi, qidiruv tizimlari ham bor edi. Va o'sha sobiq davlat rahbarini montaj qilinmagan rasmini qo'yganing hisobi yo'q, yopilib ketdi u sayt. Ya'ni siz aytayotgan o'sha Naver yoki Rossiyani Yandex o'xshagan narsa shakllanayotgan paytda tug'ilib oq bo'ldi. Ras o'zimiz qilmaganga yarasha boshqa imkoniyatni berishimiz kerak. Endi bizda agar shunday bo'lsa, o'sha Google'da bazasini ochish kerak bizda. Masalan, Koreyada ham bor-ku, Facebook'da, Google'da. Shunday. Bizda ham davlat kelishib ochsa yaxshi bu. Yirik kompaniya katta soliq to'laydi. Biznes rivojlanadi shu xaritalarni raqamlashtirish hisobiga. Yetkazib berish tizimi ham rivojlanadi. Masalan, oddiy bir onlayn shopping Toshkentda asosan bor, Farg'onada ham bor deb eshitdim. Ana Girgitdan. Yetkazib berish endi MyTaxi'da bor. Hozir otini ot esimdan chiqib qoldi, lekin Girgitdan bor. Qo'qonda juda rivojlangan yetkazib berish tizimi. Yana boshqa umuman logistik tizim bo'lishi kerakda. Masalan, Koreyada 1960-yil yillarda rivojlangan bu narsa. Yetkazib berish tizimi. Endi qarang, 70 yil. 80 yil bo'lyapti. Bizda ham shu narsani rivojlantirish kerak. Endi masalan, biz Koreya darajasiga yetmasak ham unga yaqinlashsak hayotimiz ancha yaxshilashadi, jamiyatimiz ancha yaxshilashadi. Sababi biz Markaziy Osiyo xalqlari tinch totuv yashaydigan xalqmizda. Urush janjali nisbatan kam. Koreya ham xuddi shunday bizni madaniyatimizda, ular ham urush xohlamaydigan xalq, Yaponiya emas, hozir faqatgina ilm fan texnika bilan rivojlanyapti. Ya'ni jamiyat taraqqiyotini rivojlanishni xohlaydigan jamiyat. Biz ham xuddi shunday ko'p jihatdan o'xshaymiz. Kamoliddin aka, siz hozirgi doktorantura bosqichida diplom ish qilyapsiz. Shu to'g'risida hozir yana bir ma'lumot bersangiz, asosiy uni mazmuni, mohiyati to'g'risida. Boya aytib o'tdim, bizni sohamiz asosan shu davlat xizmatlarida shaffoflikni ta'minlash, xizmat sifatini oshirish, ijtimoiy muammo, ya'ni ekologik muammolarni oldini olish, smart boshqaruvni joriy qilish bo'lsa, endi biz O'zbekistonda eng og'irlikli nuqtamiz aytib o'tdim, shu qonun chiqaruvchi organimiz yaxshi shakllanmagan, jamoa haqiqiy siyosiy liderlardan tashkil topmagan, endi ichlarida bor vatanparvarlar, lekin aksariyati biz kutgandek emas. Shuning uchun men asosiy bizdagi muammo liderlarda tanlab olish muammo bo'lgani uchun o'sha saylov tizimini elektronlashtirish, ya'ni onlayn tizimga o'tkazishni taklif qilib, shu narsani bir loyiha sifatida ko'rib, blokchain asosida elektron saylovlarni joriy qilishda hozir taklif qilmoqchiman, shu ustida ishlayapman. Agar bu narsani agar biz joriy qiladigan bo'lsak, O'zbekistonda o'sha saylovlar elektron tizimga o'tadigan bo'lsa, bizda birinchidan iqtisodiy
tamamen fayda buladı. Sebebi yakında işte prezidentlik saylovlarda adaşmasam 3 milyard son mu sarflandı? Adaşmıyorken bu sen. 3 milyar. Bu en cüdem katta pul. Birinciden avara buladı. Kimdir hozda tarqatıp çıkadı. Saylov bulletinlerini yani. Birinci saylovga taklif kıladı. Kigen nage saylov qog'oz bor. Yani saylov chaqiruv qog'ozi. Taklif kıladı. Her bir adam kelip. Üçüncü gün saylov bulletiniga ovoz beradi. Bu ham juda ham katta iqtisodiy zarar. Qog'ozbozlik tizimlari ham bizda bor. Shu narsa oldini olinadi birinchisi, ikkinchisi odamlarda vaqt tejaladi, ya'ni uydan turib saylovda ovoz beradi. Telefonda kiradi, o'sha davlatda o'sha elektron raqamli imzosidan ro'yxatdan o'tib, yuzidan, ko'z nuridan aqlli dasturlar orqali shaxsini tasdiqlab saylovda ovoz beradi. Va eng yaxshi tomoni, uni ovoz hisoblangan yoki tekshirib tursa bo'ladi. Onlayn real tizimda. Real tizimda. Bu mana bizda Bakirov ko'p, Otabek Bakirov o'sha Bakirov Telegram kanal asoschisi aytib o'tdi. Ya'ni saylov natijalarida faqatgina viloyat tizimlarida berilyapti. Ha, unda tuman, shahar, qishloq saylov uchastkalari bo'yicha yo'q-da. Agar onlayn tizimga o'tadigan bo'lsa, real vaqt rejimida qaysi saylov uchastkasi qancha odam qatnashdi, kimga ovoz berdi ko'rinib turadi. Tekshirsa bo'ladi. Bunda blockchain asoslangan tizimda public blockchain tizim bor, private bor. Ha, keyin ikkisi qo'shilgani bor. Ya'ni ma'lum bir kuzatuvchilarga ruxsat beradi. O'sha narsani jarayon kuzatishga ishtirok etishga ma'lum bir kuzatuvchilar faqatgina ko'ra oladi. Permission blockchain deyiladi. Agar bizda shu narsani joriy qilsak, bizga iqtisodiy, ijtimoiy tomondan, ma'muriy boshqaruv tomondan juda ham katta foyda beradi. Ya'ni biz bir boshdan elektron tizimga emasda onlayn tizimga o'tib olamiz. Ya'ni sakrash bo'ladi-da. Hozir Estoniya aytib o'tdim. Bular foydalanyapti, qo'llayapti. Hozir dunyoda doim tilga olinadigan davlatlardan biri. Ko'pchilik tan oladi. Korrupsion holatlar kamlik bo'yicha Estoniya yuqori o'rinda turadi. Yaqinda e'lon qilingandi. Shu 11-chi o'rinda. Oldi Estoniya. Koreyadan ham yuqori. Qiziqarli. Kamoldin aka, blockchain to'g'risida va Koreyada ham shu tizim bormi? Shu to'g'risida bir gaplashsak. Koreyada blockchain hozir juda ham rivojlanyapti, bu bor. Ya'ni eng qizig'i, hamma narsani Koreya nazorat qiladi-ku. Bir maqola o'qib qoldim. Qisqagina ma'lumot. Koreyada hattoki bu go'sht ko'paydi, qarasizlar. Go'shtni yetkazib berishda blockchain asosida foydalanar ekanda, ya'ni qayerga qancha yetkazib berilyapti tizim, shuni nazorat qilgan davlat blockchain asosida. Bu degani davlat moliyasini boshqarishda, ya'ni davlat budjetining mablag'i qancha sarflanyapti. Bizda shuni qo'llash mumkin, blockchain asosida davlat budjetini sarf-xarajatlarni, ya'ni uni foydalanishda blockchain asosida agar biz ham xuddi shunday olib kirib yaratsak, davlat nazorat sifatida o'ziga foyda. Ya'ni maqsadli sarflashda mablag'larni noqonuniy o'zlashtirishni oldini oladi. Bu foydali. Endi Koreyada keladigan bo'lsa, Koreya hozir kelasi saylovlarda blockchain asosida o'tkazishni rejalashtirilyapti. Bu haqida Markaziy saylov komissiyasi aytib o'tgan. Ya'ni shunga tayyorgarlik ketyapti. Agar Koreya shunga o'tadigan bo'lsa, yirik sakrash bo'ladi, sababi ularda internet dunyodagi eng zo'rlardan biri, aholining aksariyat qismi telefondan foydalanadi va bularda kiber xavfsizlik juda ham yuqori. Ya'ni har bir bank tizimida desmi yoki davlat xizmatlari desmi himoya qilib oladi. Juda ham yaxshi ishlaydi xavfsizlik tizimi. Koreyada agar shu narsani yaratadigan bo'lsa, biz O'zbekiston aynan shu Koreyani dasturidan foydalansak bo'ladi. Hozir blockchainda o'tkazib beradigan platformalar bor, masalan Agora. Spulun to'lay, siz saylovni o'tkazib beradi. Agar Koreya yaratadigan bo'lsa, bizning davlatimizda elektron hukumatni Koreya bilan aloqalari yaxshiligini hisobiga, agar bular yaratsa, o'sha tizimni biz ham qo'llash mumkin. Ishonchlida, ya'ni avvaldan ishonch bo'lgan. 12-yil Kumohga keldingiz, 2017-yil Inhada o'qish boshlandi. Shunday. Inhada inchon zonasi qanday ekan? Masalan, industrial zonadan prямой, masalan, chet ellik ko'proq yashaydigan inchon zonasiga kelish. Endi bu yerda
U yerdan farqi chet ellik ko'p bo'lganligi uchun chet ellik bilan masofa saqlash kamroq. U yerda ko'proq chet ellik faqatgina ishchi odamda tushunishgan. Bu yerda masalan Inchon port shahri bo'lgani uchun savdogarlar juda ko'p, ayniqsa musulmonlar jamiyati ko'p. Arabistondan va o'zimiz Markaz Osiyodan juda ko'p oilalar yashaydi. Shu yerda kerak bo'lsa fuqarolikni olgan aksariyati oilalar bilan 20-30 yildan beri yashashadi. Va savdolar, oshxonalar ko'p Inchonda. Inson har tomonlama qulay, poytaxtga yaqin. Poytaxtdan nisbatan arzon. Poytaxtdan arzon va aeroportga yaqin. Shu chetdagi yerlar uchun qulay. Inchon baribir o'rta shaharlarga nisbatan yaxshiroq. Taroza shahar, adashmasam. Shunday. Chetdan kirib kelgan birinchi odam Inchonda. Ko'pchilik masalan Koreyadan ketayotgan tanishlarimiz bo'lsa, aeroportda kutib olib yoki Bo'lar bu bo'lar ekan. Bo'ladi. Koreyada hozir topik darajangiz yo'qmi? Topik darajam yo'q. Menimcha 3 bo'lsa kerak, men bilan muloqot qila olaman. Unaqa masalan ishda o'qishda yoki bir ko'cha-ko'ylarda hech qanaqa koreys tilida muammo bo'lmaydi. Deyarli muammo yo'q. Yaxshi. Koreyaga kirib magistr va PhD uchun qaysi universitetlarda o'qish maslahat bera olasiz? Endi avvalo sohaga bog'liq bizda masalan ko'proq bizning davrimizda iqtisodiy sohaga yoki yuridikaga ko'pchilik qiziqqan bo'lsa, hozirda IT o'qib oladi. Demak, zamon talabini kelib chiqib shu IT ni o'rganishda maslahat beraman. IT ga ko'proq grant beradigan universitetlarda o'qish kerak yoki muhandislik sohalari, mana ishlab chiqarish bizda ham hozir rivojlanyapti. Mashina sozlik yoki elektr energiya yoki elektronika shu sohalarda ko'proq o'qishni maslahat beraman. Endi meditsina bo'yicha endi Koreyada o'qish ozgina murakkab, sababi koreys tilida o'qish kerak, ilmiy jihatdan qiyin. Demak, ko'proq o'sha IT va biznes yoki injenering sohasida o'qish yaxshi. Shunday, bularda ko'proq shu elektron biznes san'atini o'rganib, biz O'zbekistonga ham tezroq tatbiq qilib joriy qilish kerak. Koreya yetakchilaridan biri, ko'payni ko'ryapsiz. Xalqaro birjalarda ham aksiyalar narxi oshib boryapti. Ko'payni adashmasam, milliardga chiqqani umumiy. Bilmayman to'g'risi, lekin o'sha New York birjasida qatnashadi. Yaqinda o'tgan semestr professorimiz semestrdagi dars jarayonida aytdi. Ko'payni nima uchun tez rivojlandi deb o'ylaysizlar degan savolga. Endi hamma odatiy yetkazib berish, chunki koreyslar pali-pali tizimi, ya'ni roket tizimi juda ham tez rivojlangan. Bugun qilgan buyurtmangiz ertaga ishingiz oldida tursa, o'zingizdan xursand bo'lasiz. Shunday, shunday. Borib uni tanlab, vaqt olib o'tirmaysiz. Masalan, bozorga borgan odam bitta narsa olib qaytadi, kamida ovqatlanadi yoki boshqa bir rasvot qiladi. Shunday. Endi hozir mana Amerikada haligi meta versiyada VR tizimda qo'llanilyapti deb Anvar aka o'zini kanalida aytib o'tdi. Ya'ni mahsulotni siz virtual olamda kuzatib, qo'lingizni ushlab ko'rganda bo'lib tanlaysiz, olasiz dastur yordamida kelaveradi. Balkim agar Kupang ham shu narsani yo'lga qo'ysa, ya'ni dasturni ichiga shu xizmatni ham qo'ysa, undan ham rivojlanib ketsa kerak. Bomba holatiga yana ham ketirgan. Ha. Koreyaga Inhaga masalan magistr yoki PhDga kelmoqchi bo'lgan studentlarga nimani maslahat berasiz? Qaysi jihatga e'tibor berishda? Endi qaysi sohaga kelish bog'liq? Masalan, o'zingiz sohangizdan gap chiqdi. Koreyaga Inha universitetini shu bizning sohamizda oladigan bo'lsak, sanoat xavfsizlik boshqaruviga bizda ikkita yo'nalish borda, siyosiy fanlar va o'sha menejment yo'nalishi. Kimdir agar shu smart city'lar va atrof muhitni muhofaza qilishda iqtisodiy statistik tahlillarga e'tibor bergan bo'lsa, shu ko'proq shu sohaga oid bilimlarni olib kelish kerak. Agar siyosiy fanlar bo'lsa, ko'proq shu public administrationga oid administrativ xalqaro maqolalarni o'qib kelish kerak. Ya'ni bilish kerak, shu haqida statistikani bilish kerak avvalo. Statistika fanini juda qattiq o'qish kerak. Tahlilda ko'p kerak bo'ladi.
ingliz tilini qattiq bilish kerak. Koreys tilini albatta bilish kerak, ish yo'q. 2 daraja bo'lish kerak hamda tushunish kerak muloqot darajasida. Koreyada aksariyat professorlar koreys tilini bilish talab qiladi sababi muloqot. Bular ta ingliz tilida aksent borligi uchun o'zlari xijolat bo'ladi, shuncha ularga koreys tilida gapirish qulayroqda ko'proq. Korean English deydi, Konglish. Indian English ko'rishgan borda Konglish deyishadi. Aksent borda. Aksent bor. Bilinib qoladi. Bilinadi. Kamolim aka, ushbu bo'layotgan suhbat xonamiz to'g'risida, joy to'g'risida bir ozgina ma'lumot bersangiz. Ya'ni bu qanaqangi xona? Ko'pchilik buni oldin biz maxsus joyda olganmiz va bu safar noodatiy joy, noodatiy jarayonlar ketyapti hozir. Koreyada o'qiydiganlar ko'pchilik bilishadi, shu magistratura, doktorantura bosqichida laboratoriyalar beriladi professorni xonasi yoki yonida. Xuddi shunday, bu ham bizning laboratoriyamiz lab deyishadi qisqasi. Shu yerda o'qiymiz, 24 soat ochiq. Professorimizning kitoblari, uchli professor, Koreyada elektron hukumat va davlat boshqaruvida yaxshi obro'yga ega ilmiy maqolalari bilan va ilmiy jurnallardagi chiqishlar bilan nom qozongan professor Myon. Shu kishini qo'l ostida hozir o'rganib, bilimlarini olyapmiz. Kamolim aka, bugungi ajratgan vaqtingiz uchun kattakon rahmat. Mazmunli suhbat bo'ldi degan umiddaman. Rahmat sizlarga ham ushbu loyihaga taklif qilganlaringiz uchun. Qo'limdan kelgancha o'zimni fikrlarimni o'rtoqlashdim va kelajakda bu loyihaga yaxshi Koreyada o'qiyotgan, ishlayotgan vatandoshlarimiz taklif qilasizlar degan umiddaman. Ular ham O'zbekistonimizni rivojlanishiga hissa qo'shishadi. Ya'ni o'zlarining takliflari bilan, loyihalari bilan davlatimiz rahbari hozir ochiqlik siyosatini amalga oshiryapti. Sizlar ham ushbu podkast orqali menimcha ko'pchilikka foyda beradigan ishlarni amalga oshiryapsizlar. Media orqali, ommaviy axborot vositalari, xalqni birlashishi, jamiyatni birlashishi O'zbekistonimizni tezroq rivojlanishiga xizmat qiladi degan umiddaman. Rahmat. Ko'rsatuvda bugungi ajratgan vaqtingiz uchun kattakon rahmat. Va ushbu 1984 jahon adabiyotining mashhur asarlaridan biri homiyimiz Inson Birodarov tomonidan sizga sovg'a qilinadi. Rahmat kattakon. Bu 87-si yo'qmi-da? Tug'ilgan yili emaslarmi? Rahmat sizlarga ham sovg'a uchun albatta o'qib chiqaman. Ko'pchilik buni maqtashadi. Yaxshi kitob deb. Asaxiy uzdan chiqqan yaxshi bir loyihalardan biri. Rahmat sizlarga, muvaffaqiyat. Salomat bo'ling. Katta rahmat.